Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن أوقوچلاري، قرآن مخلصلاري. Bugün icazetingiz bilen Kur'an tertili dersliginin 16. dersini örgenemiz. Bu ders, ushbu qo'llanmamizda harflarni, nutq tovushlarini o'rganishga bag'ishlangan darslarning so'nggisi hisoblanadi. Bu darsda biz 3ta undosh bilan tanishamiz. Demak, bu darsda o'rganadigan ma'lumotlarimiz zal, va va dod harflari haqida to'xtalish, shuningdek ushbu undoshlarning nutq tovushlari, ya'ni zal, va va dod tovushlari bilan tanishamiz. Darsdagi tayanch so'zlar va atamalar quyidagilar: tilning old yuzasi, old tishlar, tilning yoni, istilo, itboq, istifola. Zal, va va dod harflari. Zal harfi ham, va harfi ham, dod harfi ham, uchala harf ham bizga ma'lum bo'lgan harflar ustiga nuqta qo'yish bilan yasaladi. Zal dalning ustiga nuqta qo'yish bilan, va to harfi ustiga nuqta qo'yish bilan, dod sod harfi ustiga nuqta qo'yish bilan yasaladi. Demak, ular o'z shakldoshlaridan mana shu ustidagi nuqtasi bilan ajralib turadi va ular bilan bir xil tuslanadi, doimo bir xil yoziladi. Oldingi harfga qo'shilish, keyingi harfga qo'shilish barcha suratlarda shakldoshlari bilan bir xil tuslanadi. Zal undoshi. Zal undoshi til uch yuzasi bilan kurak tishlar qiridan chiqadi. Buning uchun til uch yuzasi yuqori oldi tishlar qiriga bosiladi va maxrajda havo oqimi to'siladi, ammo ovoz bo'g'ilmaydi. Mana suratda ko'rib turganingizdek, zal undoshida tilning uch yuzasi kurak tishlarga bosiladi. Bu degani fa undosh bilan maxrajdosh degani. Ammo fa undoshdan buning farqi shundaki, fa da shovqin to'silmaydi. Ovoz oqimi bardavom bo'ladi. As zalda esa o'sha shovqin to'siladi, ya'ni ovoz oqimi bo'g'iladi. Mana shu bilan asosan zal fa undoshidan farqlanadi. Boshqacha qilib aytganimizda, zal undoshi jarangli, fa undoshi esa jarangsiz aytiladi. As, as, az, az. Mana shu ikkala undoshning farqi hisoblanadi. Ularning orasidagi asosiy farq mana shu, ya'ni zal jarangli, fa undoshi jarangsiz hisoblanadi. Binobarin zal undoshini ana o'shunaqa shovqin bilan aytish, fa, fa tarzida aytish xato hisoblanadi. Yoyinki tilni bir yo'li tishlab olish, an, ad, da, da tarzida aytish, bu ham xato hisoblanadi. Uni aynan va, av tarzida, ya'ni bir mahorat bilan, nazokat bilan talaffuz etish kerak bo'ladi. Uni yo'g'on aytishdan ham saqlanish kerak, u doimo ingichka aytilishi kerak. Bu ham demak ta'kidlab o'tiladigan so'zlardan hisoblanadi. Zal undoshning talaffuzida til tishning orqasida qolib ketmasligi kerak. Az, az
Bu hata. Aynen til tişinin taşkarısından körünlerden boruş gerek. Mesela aldığından karagen adam ge, tilinin üç körünsün. Ev, ev. Şunun için biz til üç ödeme yapmaz. Til üç yüzesi. Til üç yüzesi eğer kürek tişlerge basılsa, tilinin üçü demek tişten taşkarıge, ötüşge doğru geledi. Bana şu doğru telaffuz hesaplanadı. İngiliz dilini bilgen kişiler için ben bir nesini istedim ötmek için ben. Vel undaşı. İngiliz dilindeki mesela the file deyip ayetliyen deki the artikli var. Anıklık artikli. Bana şu artikli the tavuşige uxşap telaffuz, uxşatıp telaffuz etiledi. Türk dili mütexassislər, yəni türküşünaslar ayçiçə, özbek dili də həm, yəni bizim qadimi türk dilimizdə həm, mənə şu və undaşı bolgan, mövcud bolgan, ləkin dilinin tərəqqiyatı və özgərişi asnasıda bu undaş tavuş bizim dilgə yad halətkə kelib, bizə beganə bolib, bizim dilimizdən çıxıb getgən. Amma aslıda bizim qadimi türk dilində həm, mənə şu undaş kəbə tavuş mavcud bolgan ikənini Türkiyə şünas alimlər təkid edirlər. Ümid qılamız ki, bizim dilimiz bu undaşın tələffüzüge, demək, inşallah asanraq gələdi və biraz məşğulat qılışıqa doğru gələdi. Mənə vəl undaşı üstündə məşğulat qılışıqa ötəmiz. 31-ci məşq. Və Zi ذو أذ إذ أذ عذ ذر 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 ذه ذوق ذالو إذن عذر ذوق ذهن ذرأ ذرع أذن مخذول أخذ يأخذ لذيذ ذلول ذنوب ذبذب مذهب آذن أذان ذاكرين Endi ushbu mashqni takroran biroz chaqqonroq suratda o'qib chiqamiz. Za zi zu az iz uz uz zar zir zur ذه ذوق ذالو
İznu, uzru, zevku, zihnu, zara'a, zara'a, uzina, mahzulu, akhaza, ya'khudhu, lazizu, zalulu, zunubu, zabzaba, mezheb, azanu, azanu, zâkirîne. Nevbetteki nutuk tavuşu va undaşı. Va undaşı vel undaşının mehrac daşı bulup onun yoğun şekli hesaplanadı. Yani o ve tavuşdan istila ve itbaq sıfatları bilen farklanadı. Mana suratda ko'rib turganingizdek, va undoshining talaffuzida ham aynan tilning uch yuzasi kurak tishlarga uriladi. Faqat bu istilo va itboq sifatlari bilan, ya'ni tilning orqasi yuqori tanglayga harakatlanishi va havo oqimining til bilan tanglay o'rtasida dimlanishi bilan mana shu xususiyati bilan zal undoshidan farqlanadi. Suratlarni solishtirishingiz mumkin. Mana ikkala mahrajdosh undoshning suratini e'tiboringizga havola qilyapmiz. Mana buni bir tomonda zal undoshining surati, ikkinchisida va undoshining surati turibdi. E'tibor bilan qaralsa, mana tilning orqasining harakatida farq bor va va undoshida istilo undoshi bo'lgani uchun bu undosh halqum sal torroq holatda bo'ladi, ya'ni halqum torayadi. Zal undoshida esa bu holat kuzatilmaydi. Zal undoshi ham va undoshi ham jarangli undosh hisoblanadi. Va undoshidagi itboq va istilo sifatlari boshqa undoshlardagiga nisbatan biroz kuchsizroq ijro etiladi. Bu mana shu va undoshining xususiyatlaridan sanaladi. Bu undoshning talaffuzida ham tilni qattiq bosib qo'ymaslik kerak, shuningdek til tishning orqasida qolib ketmasligi kerak. Masalan, ko'pchilik va, va tarzida aytadi, bu xato. Buni aniq aytish. Shuningdek, ba'zilar va'ni yuqori oldi tishlardan emas, ya'ni kurak tishlardan emas, undan keyingi yon tishlardan talaffuz etishga o'tib ketib qoladi. Bu ham xato hisoblanadi. Va aynan kurak tishlardan talaffuz etilishi kerak. Va undoshini va, va tarzida tilni bosmasdan, yaxshi bosmasdan noaniq talaffuz etish ham ko'pchilikda uchrab qoladi. Bu ham xato. Uning talaffuzida o'sha zlik, ya'ni pizillash mavjud bo'lishi kerak. Va, av, va, av. Mana shu tarzda uning talaffuzidagi pizilloqlik doimo tiniq hosil bo'lishi lozim. Endi va undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 32-chi mashq. Va, vi, vu, av, iv, uv, lav, val, vil, vul, van, hav, va'du, zafer,
G'ayzi. Zalimu. Nazimu. Hizlu. Zulal. Zulmu. Zahara. Kazimu. Azimu. Ghalizu. Mahfuzu. Zamzama. Zalalna. Mazlumu. Zununa. Musta'zimu. Endi ushbu mashqni takroran tezroq suratda o'qib chiqamiz. Va. Zi. Zu. Av. Iz. Uz. Lav. Zal. Zil. Zul. Zan. Hav. Zadu. Zafer. Ghayzi. Zalimu. Nazimu. Hizlu. Zulal. Zulmu. ظهر كاظم عظيم غليظ محفوظ ظمظم ظللنا مظلوم ظنون مستعظم navbatdagi o'rganadigan nutq tovushimiz dod undoshi. Bu undosh arab tilidagi talaffuzi eng qiyin bo'lgan undosh hisoblanadi. Shuning uchun uni mana oxirida o'rganmoqdamiz. Dod undoshi tilning o'ng yoki chap yon qirg'og'ini yoki har ikkisini birdan yuqori oziq tishlarga urish bilan hosil bo'ladi. Bunda tilning o'ng yoni o'ng tarafdagi yoki chap yoni o'sha tomondagi, ya'ni chap tomondagi oziq tishlarga yohud har ikki yoni ikki tarafdagi yuqori oziq tishlarga qattiq uriladi. Mana bu suratda ko'rib turganingizdek, dod undoshi tilning yonidan hosil bo'ladi. Tilning mana bu yon qirg'og'idan hosil bo'ladi. Mana shu tilning yonini, demak, yo o'ng tomondagi, yo chap tomondagi oziq tishlarga urish bilan aytiladi. Yoinki malaka oshgan bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, ikkala tarafni teng
yukarı azıq dişlərgə uğruş həm mümkün. Bunda dad nəhayətdə mükəmməl, gözəl tərzdə hasıl bolədi, tələffüz etilədi. Hazır ki, sizə havalı qılın edirken surətdə, kesmə surət bolgəni üçün bu surətdə demək, məxrəc anıq düşməyə qalgən. Fəqat bu yerdə strelkələr var, mənə şu strelkələrini izahləb qoyuşumuz gərək. Dad undaşının tələffüzü də özgə xas bir xüsusiyyət var. Yəni, dad undaşının özgə xas bolgən sifəti var. Bu sifət istitala deyib ətələdi. İstitala deyəni, çözülüş, uzayış deyən mənanı əngilətədi. İstilahda isə hava aqımının məxrəcini, yəni tilini sürüşü nəticəsində til yanının azıq dişlərə biraz sırğalıb aldığı silcişini istitala deyilədi. Mənə bu surətdə hava aqımı ifadə qılıngan. Hava aqımı göyə, demək, məxrəcə urulub, yəni tilinin yanıya urulub, tilini aldı tərəfə biraz silcitmaqda və mənə şu sifət dadının xüsusiyyəti hesablanadı. Bunun tələffüzdəki əhəmiyyəti qanday desəniz, bu əsasən dad undaşı sakin bolgəndə gözə təşlənədi. Məsələn, ad Mənə şu, az genə türüb qalınışı, tilinin məxrəcdə aldığı bir az sırğalışı xüsabı gəb oluyabdı. Əgər bu sifət bulmasa, məsələn, ad tərzdə tələffüz etilər idi. Ad, mənə şu halət, demək, daddəki istitala sifəti xüsablanadı. Bunu özləşdiriş bir az məşğulat tələb buladı, doğru. Ləkin, xiyin nərsəməz, məşğulat bilən bunu egərləş mümkün. Muhimi bu, biznin Qur'an təcvididə, Qur'an təlimidə muhim əhəmiyyət ki, əgə qaydalardan sənələdi. Dad məxrəcinin surətini yenə həm çünəli raq bolüşü üçün tilinin yuqarıdan alıngan surəti və tənləyinin iştirak etiş halətləri həm əlahidə surət bilən etibarınızı həvalı qılınmaqda mənə. Bu surətdə tilinin yanı, Dadının tələffüzdə iştirak etədiyən qısmı yəşil rəng bilən belgiləngən. Tilinin aldı yanı, sarıq rəng bilən belgilən cayı isə dadının tələffüzdə tənləyəgə biraz hiyal teksədə, ləkin dadının hasıl bolışı da bu əsasi iştirak etədiyən oranı xüsaplanməkdir. Tegədə halas, ləkin urulməkdir. Başqa çəqilib etkəndə şündək. Yəni, tilinin mənə şu cayı həm tənləyəgə tegədə, ləkin qatlıq basılməkdir. Tənləydə həm hüddə mənə şu halət ifadələngən, tənləydə sarıq rəng bilən verilgən orın bu dadının tələffüzdə tilinin 3T digən cayı xüsablanadır. Ləkin kök rəngdə belgiləngən, nüqtə-nüqtə qırıb belgiləngən cayı mənə bu dadının tələffüzdə til rəsmana təgədigən cayı xüsablanadır. Dad undaşını demək, Tilinin yanından əyçişə hərəkət qılamız. Onu til aldığında əyçişinin bugünkü ərəb tiləgə məsələn, bağlıqlıqı bolsa da, ləkin biz örgənəyətkən Qur'an tavuşda bu tələffüz unçəlik doğru xüsablanməkdir. Şunun üçün tilinin yanına hərəkət kəkildirişkə urunuşumuz gərək. Dadının tələffüzdə məşğulat qüyda gitsə bolədi. Tilinin yanını çişlərgə On ya çap tamangı, qaysı tamangı qulay bolsa, öşə tamangı hərəkətini təmirləş gərək. Yəni, tilini biraz çişləb bolsa həm, yəni ki, etibarını mənə şünki qaratıb, xulləs, tilini on çap tərəfki hərəkətini faallaşdırılədi. Sən, da, deyib, tilini yanına uğruşki hərəkət qılınədi. On ya çap tamangı, qaysı biri kimki qulay bolsa, öşə tamangı təlləb alınədi. Köpçülükə çap tamangı qulay bolədi. Bazılərgə 10 təman qulay. İndi 2 ləsəgə həm qudurət yetkən adam 2 təmandan əçsə, yəni həm yaxşı. Fəqət bunda tilinin ortası tənləyəgə yapışıb qalmasıq gərək. Ba bulub. Bu hata xüsablanədi. Til şu azıq dişlərgə teyiş bilən kifayələnəş gərək. Əna tilini qayrab alganımızdan sün, əna ondan sün dadının sifətlərgə etibar verəmiz. Dad yuqarıda etkənimizdik istitala sifətigə egə, bu onun xas sifəti xüsablanədi. Şübələn birgə, dad
istilo va itboq sifatlariga ham ega. Ya'ni uning talaffuzida til orqasi faollashib, tanglay tomon harakatlanadi va havo oqimi til bilan tanglay o'rtasida dimlanadi. Endi dod undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 33-chi mashq. Do Di Du Ad Id Ud Had Dah ضح ضح ضاد ضعف قبض ضيف عضل ضهب غضب مغضوب خضرا أرض مرض خاض ضاع يضيع فضل أضحك يضحك أرضعنا Endi ushbu mashqni tezroq suratda takrorlaymiz. Do Di Bu Ad Id Ud Had Dah Dih ضح ضاد ضعف قبض ضيف عضل ضهب غضب مغضوب خضرا أرض مرض خاض ضاع يضيع فضل أضحك يضحك أرضعنا demak dod undoshining mashqida ko'proq mashg'ulot qilishimiz kerak. Bizning ustozlarimizda shunday ustun bor edi.
Masalan, mana shu dod undoshi, ya'ni shunga o'xshash talaffuzi qiyin bo'lgan undoshlarda o'rganuvchilarni bir hafta mashq qildirishardi. Bir inson bir narsani qilsa, ikkinchisi ham shuni qilsa bo'ladi demak. Birov inson qilganini inson qila oladi deydi-ku. Shunga o'xshash dod undoshini qorlarimiz juda yaxshi talaffuz qiladilar. Arablarning mujavid qorlari esa juda nihoyatda go'zal tarzda talaffuz qiladi. Demak, bir inson qilganini boshqa bir inson ham qilishi mumkin. Mana shu nuqtai nazardan olib qaralganda, dod undoshini har bir o'rganuvchi, har bir demak Qur'on talibi talaffuz eta olishi mumkin. Faqat mashq qilish, ozgina mashg'ulot qilish ko'proq bo'lishi kerak. Tajvid ilmining ustozlaridan buyuk muhaqqiq olim Muhammad ibn Jazariy rahmatullohi alayh o'zlaridan oldingi mutaqaddim tajvid ilmi ulamolaridan naql qilib ularning aytgan so'zlarini o'zlarining mashhur tajvid ilmiga doir she'riy asarlarida keltirib tajvidga ta'rif berib aytadilarki va laysa baynahu va bayna tarki illa riyadatum ri'in bifakki. Tajvidga amal qilish bilan tajvidga amal qilmaslikning orasida kishining jag'ining mashg'uloti orasida farq bor xolos deydi. Ya'ni kim jag'ini ko'proq ishlatgan bo'lsa, mashqni ko'proq qilgan bo'lsa, u tajvidni ado eta oladi. Kim mana shu joyda demak nuqsonga yo'l qo'ysa, u tajvidda nuqsonga yo'l qo'yadi. Dodning talaffuziga doir yana bir narsani eslatib o'taman. Men dod undoshning talaffuzida ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolardan biri bu dimoq ishtirokini qo'shilishi. Mo, bo, an, an. Mana shu talaffuzda kimdir xuddi tajvid bilan aytayotgandek tasavvur qiladi o'zini. Aslida esa bu xato. Doning talaffuzida dimoq yo'li berk bo'lishi kerak. U dimoqsiz tiniq aytilishi kerak. Bo, ad, ad, ad. Sokin aytilganda ham dimoq yo'li ochilmasligi kerak. Dod undoshidagi istitola sifati doimo dod undoshida mavjud hisoblanadi. Faqat sokin bo'lganida bu sifat yana ham yaqqolroq ko'zga tashlanadi. Endi ushbu dars undoshlarni nutq tovushlarini o'rganishga bag'ishlangan so'nggi darsimiz bo'lgani uchun xulosa sifatida e'tiboringizga bir ma'lumotni havola etamiz. Bu ham bo'lsa ayrim sokin undoshlarga xos holatlar haqida. Ayrim sokin undoshlarga xos holatlar bor, ularni sanab o'tamiz. Ba, jim, dal, to, qof tovushlari sokin bo'lganida qalqala qilinadi. Ta va kaf undoshlarida ham sifati dimlangan havoni kuch bilan qo'yib yuborish bilan biroz urg'uli ado topadi. Shin undoshida sokin bo'lganida tafashshi sifati yanada ravshan zohir bo'ladi. Dod tovushida istitola sifati sokin bo'lganida, ya'ni dod undoshi sokin bo'lganida aniqroq ijro topadi. Bu qoidalarni birma-bir yuqorida har birini o'z o'rnida o'rganib o'tdik. Bu yerda xulosa sifatida e'tiboringizga havola qilinmoqda. Endi navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. 25-chi topshiriq. Dod tovushining mahraji va talaffuziga xos sifatlarni aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Tilni olti tishlar orasiga olib aytiladigan undosh tovushlar nechta? Zal tovushi qaysi nutq a'zosida qanday hosil bo'ladi? Zal tovushining fa undoshidan nima farqi bor? Va tovushi qaysi undosh tovushga o'xshaydi va undan qaysi jihatlari bilan farqlanadi? Dod undoshi qanday xususiyatlarga ega? Dod undoshining mahrajdoshi bormi? Istitola deganda nimani tushundingiz? Sokin dod undoshi qanday talaffuz etiladi? Dod va va undoshlarini noto'g'ri talaffuz etish shakllaridan qaysilarini
ayta olasiz. Alhamdulillah, mana shunday qilib nutq tovushlarining barchasini o'rganib, o'zlashtirib o'tdik. Endi keyingi darslarda bularni solishtirma usulida ham bir qator o'xshash undoshlarni o'rganib o'tamiz. Undan so'ng inshaalloh Qur'on o'qishga doir sanoqligina qoidalar bor o'zi. O'sha qoidalarni o'rganib, inshaalloh undan so'ng Qur'on tilovatiga jazm qilamiz. Alloh o'zi oson aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.